assalomu alaykum sizlar bilan elektr transporti elektr ta'minoti tizimlari haqida gaplashamiz temir yo'l transporti mustaqil davlatlar hamdo'stligi elektr stansiyalarida ishlab chiqariladigan elektr energiyaning 7 foizidan ko'prog'ini iste'mol qiladi elektrlashgan temir yo'llar elektr ta'minoti tizimi ikki qismdan iborat bo'lib ulardan birinchisi elektr ta'minoti tizimining tashqi ya'ni birlamchi qismi hisoblanadi bu qismga elektr energiyani ishlab chiqaruvchi elektr stansiyalar transformator nim stansiyalari elektr energiyani tortuvchi nim stansiyalarga uzatuvchi liniyalar kiradi ushbu qismga tortuvchi nim stansiyalar kirmaydi ikkinchisi elektr ta'minoti tizimining tortuvchi ya'ni ikkilamchi qismi hisoblanib bu qism tortuvchi nim va tortish tarmog'ini o'z ichiga oladi tortish tarmog'i o'z navbatida kontakt tarmog'i relslar ta'minlovchi va suruvchi ya'ni qaytuvchi liniyalar hamda kontakt osmasiga liniya bo'ylab bevosita yoki avtotransformator orqali ulanadigan simlar va qurilmalardan tashkil topgan bo'ladi tortuvchi nim tuzilishi tortish elektr ta'minoti tizimining turiga bog'liq bo'ladi tashqi elektr ta'minoti tizimi elektr stansiyasi tortuvchi nim stansiya va elektr uzatish liniyasini o'z uz ichiga oladi tortish elektr ta'minoti tizimi tortuvchi nim stansiya ya'ni ta'minlovchi liniyalar suruvchi liniyalar kontakt tarmog'i va relslar hamda liniya qurilmalaridan tashkil topgan bo'ladi temir yo'llar elektr ta'minoti tizimida 35, 110, 220 kV o'n kuchlanishli va chastotasi 50 gers bo'lgan elektr uzatish liniyalari orqali elektr energiya bilan ta'minlanadi temir yo'llar elektr ta'minoti tizimida 35, 110, 220 kV o'n kuchlanishli va chastotasi 50 gers bo'lgan elektr uzatish liniyalaridan foydalaniladi ushbu slaydda elektrlashgan temir yo'llar elektr ta'minoti tizimi keltirilgan bo'lib unga ko'ra birinchisi bu issiqlik elektr stansiyasi ikkinchisi gidroelektr elektr stansiya uchinchisi atom elektr stansiya to'rtinchisi tuman transformator nim stansiyasi undan keyingisi yuqori kuchlanishli elektr uzatish liniyasi oltinchisi tortuvchi nim stansiya 7 ta'minot liniyasi 8-inchisi kontakt tarmog'i 9-inchisi energiya tizimlarini bog'lovchi liniyalardan iborat bo'ladi dunyo miqyosida elektrlashgan temir yo'llarda quyidagi tortish elektr ta'minot tizimlari qo'llaniladi bir yarim kilovolt va uch kilovolt kuchlanishli o'zgarmas tok elektr ta'minoti tizimi yigirma besh kilovolt 50 -60 va ellik yoki oltmish gers chastotali o'zgaruvchan tok elektr ta'minoti tizimi ikki yigirma besh kilovolt kuchlanishli va ellik oltmish gers chastotali tok elektr ta'minoti tizimi 94 kV kuchlanishli ikkita simli liniyaga ega bo'lgan elektr ta'minoti tizimi 15 kV kuchlanishli va o'n oltiyu yetti yoki 25 besh chastotali o'zgaruvchan tok elektr ta'minoti tizimi o'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati temir yo'llarida asosan 25 kV kuchlanishli va 50 gers chastotali o'zgaruvchan tok elektr ta'minoti tizimlari qo'llaniladi ushbu slaydda uch kilovolt kuchlanishli o'zgarmas tok elektr ta'minoti tizimi keltirilgan bo'lib ushbu tizim asosan ko'pchilik holatlarda bir yuz o'n yoki ikki yuz yigirma kilovolt kuchlanishli shinalardan ta'minlanadi shuning uchun ham tortuvchi nim stansiyaga chiqish kuchlanishi 10 kilovolt bo'lgan pasaytiruvchi transformatorlar orqali uzatiladi pasaytiruvchi transformator chiqish shinalariga tortuvchi transformator va o'zgaruvchan tokni o'zgarmas tokka aylantiruvchi to'g'irlagich o'zaro ketma ket ulangan to'g'irlagich qurilmasi chiqish shinasidagi kuchlanish uch butun o'ndan kilovoltga teng bo'ladi ushbu shinalarning musbat qismasi kontakt tarmog'iga manfiy qismasi esa relslarga ulanadi o'zgarmas tok tortish elektr ta'minoti tizimining o'ziga xos prinsipial xususiyati shundan iboratki elektr energiya tortuvchi motorga kontakt tizimi yordamida uzatiladi elektrovoz va elektropoyezdlar tortuvchi motorlarining nominal kuchlanishi bir yarim kilovolt bo'lib ikkita tortuvchi motor o'zaro ketma ket ulanganda tortish tarmog'idan uch kilovolt kuchlanish beriladi uch kilovalt kuchlanish o'zgarmas tok tortish tizimi quyidagi afzalliklarga ega birinchisi kontakt tarmog'i kuchlanishi tortuvchi motorlarga qo'shimcha qurilma va o'zgartgichlarsiz bevosita uzatiladi shuning uchun ham elektrovozlar nisbatan sodda tuzilishga ega o'zgarmas tok tortish yuklamasi uch fazali tashqi elektr ta'minoti tizimi uchun simmetrik yuklama hisoblanadi va shuning uchun ham bu yuklama tashqi uch fazali tizimda tok va kuchlanishlar nosimmetriyasini yuzaga keltirmaydi o'zgarmas tok tortish tarmog'ining yondosh liniyalari va qurilmalarga elektromagnit ta'sir juda kam hisoblanadi kamchiliklari tortuvchi nim stansiyalar shinalaridagi nisbatan kichik kuchlanish ya'ni 3.3 kV, yondosh tortuvchi nim stansiyalar orasidagi masofani 15-20 kV dan, yuk tortish ko'lami katta bo'lgan tog'li profilli temir yo'llarda esa 8-10 km dan oshirmaslik talab qilinadi bu esa elektr ta'minoti tizimini narxi va undan foydalanish xarajatlarini keskin oshirib yuboradi kontakt tarmog'i simlari ko'ndalang kesim yuzasining nisbatan kattaligi sim yuzasi 400-600 mm kvadratgacha yetadi o'zgaruvchan tok tortish tizimida bu ko'rsatkich 2-3 barobar kichik bo'ladi demak birinchidan rangli metal sarfini keskin oshirsa ikkinchidan kontakt tarmog'i tayanchlariga beriladigan mexanik yuklamani ko'paytiradi uchinchi kamchilik kontakt tarmog'i kuchlanishi miqdorining kichikligi va tokning nisbatan kattaligi tarmoqdagi elektr energiya isrofini o'n ikki o'n besh foizga yetishiga olib keladi bundan tashqari elektrovoz o'zgarmas tok tortuvchi motorlari ishga tushirish restatlaridagi elektr energiya isrofi ham taxminan o'n ikki foizga yetadi keyingi kamchilik o'zgarmas tok tortuvchi motorlari tezligini rostlash sxemalari ya'ni motorlarni qayta guruhlash zanjirlarga restatlarni ulash qo'zg'atish chulg'amlari sxemalarini o'zgartirish nisbatan murakkab hisoblanadi tortish tarmog'i bir yuz o'n yoki ikki yuz yigirma kilovali tashqi elektr ta'minoti tizimiga ulanishida oraliq pasaytiruvchi transformatordan foydalanish zaruriyati tug'iladi o'zgarmas tok tortish tizimida relislardan yer ostiga tarqaladigan daydi toklar temir yo'l atrofidagi inshootlar shu jumladan kontakt tarmog'i tayanchlari yer osti qismlarini tezkor ravishda korroziyaga uchrashiga sabab bo'ladi keying kamchilik o'zgarmas tok tortuvchi stansiyalaridagi to'g'irlagich qurilmalari nisbatan kichik quvvat koeffitsientiga ega va iste'mol qilinayotgan tok nosuinsaydalligi bois o'n kilovolt kuchlanishli shinalardagi elektr energiya sifat ko'rsatkichlari yomonlashadi yuqorida keltirilgan kamchiliklar sababli o'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati elektrlashgan temir yo'llarida o'zgarmas tok yordamida tortish tizimi qo'llanilmaydi respublikamizda o'zgarmas tok yordamida tortish tizimi shahar elektr transportlari ya'ni tramvay va metrolarda qo'llaniladi ushbu slaydda yigirma besh kilovolt kuchlanishli va ellik yoki oltmish gers chastotali o'zgaruvchan tok elektr ta'minoti tizimining sxemasi keltirilgan bo'lib o'zgaruvchan tokda ishlaydigan elektrlashgan temir yo'llar elektr ta'minoti tizimlarida eng ko'p qo'llaniladigan elektr tortish tizimi bu 25 kV kilovalt kuchlanishli va 50 gers chastotali tizim hisoblanadi umuman olganda o'zgaruvchan tok elektr tortish tizimining o'ziga xos prinsipial xususiyati bu tortuvchi motor va kontakt tarmog'ini o'zaro magnit zanjiri ya'ni elektrovozdagi transformator yordamida bog'langanligidir tortish tarmog'i 110 yoki 220 kV yigirma shinalardan pasaytiruvchi transformatorlar orqali ta'minlanadi ushbu transformator quyidagi uchta chulg'amdan iborat bo'ladi demak birinchisi bir yuz o'n yoki ikki yuz yigirma kilovoltli yuqori kuchlanishli chulg'am ikkinchisi yigirma yetti yarim kilovoltli quyi yoki ki o'rta kuchlanish chulg'ami bu chulg'am kontakt tarmog'ini elektr energiya bilan ta'minlaydi uchinchisi notortuvchi iste'molchilarni ta'minlashga mo'ljallangan o'ttiz besh yoki o'n kilovoltli o'rta yoki quyi kuchlanish chulg'ami hisoblanadi yigirma yetti yarim kilovattli shinalarga kontakt tarmog'ining ta'minlovchi fidrlari ulanadi bunda liniyaning a va b potensiallari tortuvchi nimstansiyalar turli yelkalarini energiya bilan ta'minlaydi potensiallarni o'zaro elektr jihatdan ajratish uchun kontakt tarmog'i tegishli qismiga neytral qo'yilma ya'ni stavka o'rnatiladi yigirma besh kilovolt kuchlanishli va ellik ger chastotali bir fazali o'zgaruvchan tok tortish elektr ta'minoti tizimi quyidagi muhim afzalliklarga ega birinchisi kontakt tarmog'ini ta'minlovchi fiderlardagi nisbatan yuqori kuchlanish ya'ni yigirma yetti yarim kilovolt tortish zanjiridagi tok iste'molini keskin kamaytiradi va kontakt tarmog'i simi ko'ndalang kesim yuzasini ikki uch marta kamaytirish tortuvchi nim orasidagi masofani esa 2-3 marta uzaytirish elektr energiya isrofini esa biru yetti marta kamaytirish imkoniyatini yaratadi tortuvchi nim soddalashadi tortuvchi tarmoq va to notortuvchi iste'molchilarni bitta transformatordan kompleks ta'minlash imkoniyati vujudga keladi elektrlashgan temir yo'llar elektr ta'minoti tizimini qurish muddatlari esa qisqaradi ushbu tizimning ham bir qancha kamchiliklari mavjud bo'lib ulardan birinchisi tortish tarmog'i uch fazali simmetrik manba uchun bir fazali yuklama bo'lganligi sababli uch fazali tashqi elektr ta'minot tizimida temir yo'l notortuvhi iste'molchilari va tuman elektr tarmog'i iste'molchilarida tok va kuchlanish nosimmetriyasi paydo bo'ladi bu holat tizim va undagi qurilmalar ish rejimlariga salbiy ta'sir ko'rsatadi ya'ni elektr energiya sifat ko'rsatkichlarini pasaytiradi hamda uch fazali transformator uzatish mumkin bo'lgan quvvatni sezilarli ya'ni nominal qiymatining oltmish sakkiz foizigacha kamaytiradi shuni ta'kidlab o'tish lozimki nosimmetrik rejimda ishlayotgan transformatorning uzatishi mumkin bo'lgan quvvati deb shunday quvvatga aytiladiki bunda bu quvvat transformator biror fazasidagi tok o'zining nominal qiymatiga teng bo'lganda to'g'ri ketma ketlikdagi tokka teng bo'ladi ikkinchi kamchilik tortish tarmog'idagi yuklamani nisbatan simmetriyasini ta'minlash maqsadida tortuvchi nim stansiyalar tashqi elektr ta'minoti tizimiga majburiy ravishda har xil fazalar ketma ketligida ya'ni parma sxemasi bo'yicha ulanadi bu esa har bir tortuvchi nim stansiyada neytral qo'yilmalar o'rnatishni talab etadi bundan tashqari ushbu tortuvchi tizimning yana bir qancha kamchiliklari mavjud tok va kuchlanishlar nosimetriyasi nosuysaydallik reaktiv quvvat iste'molning sezilarli darajada yuqoriligi va boshqa yuqorida qayd etilgan kamchiliklar o'zgaruvchan tok elektr tortish texnik iqtisodiy samaradorligini bir muncha pasaytirsa-da, tortish tarmog'i kuchlanishining yuqoriligi o'zgaruvchan tok tortish elektr ta'minoti tizimining uch kilovalt kuchlanishli o'zgarmas tok tortish tizimiga nisbatan ancha samaradorligini saqlab qoladi mavzuga oid qisqacha ma'lumot shundan iborat mavzuga oid qo'shimcha ma'lumotlarni modul tashid nuqta uz saytidan va professor amirov sulton fayzullayevich tomonidan yozilgan elektrlashgan temir yo'llar elektr ta'minoti kitobidan olishingiz mumkin e'tiboringiz uchun رحمه